Nargiska Shopda yana bitta jonni rohati ko'nyarimizdan kelgan. Rangini qaranglar, yonlaridagi applikatsiya gullarini qaranglar. Mana yenglari французский giperlar qilingan, итальянский штапель, shunaqa ustinglarda yo'q deb turar ekan. Ustimda 40 размер i kiyib, sizlarga обзор qilib ko'rsatib beraman. 38 dan 44 gacha ko'ylagimizda bemalol o'ranganlar ham, o'ranmaganlar ham kiysa bo'ladi. Bemalol подарка larga, sovg'alarga, o'zinglarga ham, quda-andalarga ham, opa singillarga ham olsanglar bo'ladi. Eng kerakli, uyaltirib qo'ymaydigan ko'ylaklardan bittasi Nargiska Shopda, qizlarjonlar. Ko'ylagimizda uch xil rangda bor, ko'ryapsizlar. Judayam zo'r, bemalol yuvib yuvib mazza qilib kiyasizlar. Bu rangi ham o'zicha, bu rangi ham o'zicha, kiyib tushgan rangim ham o'zicha, kimga qanaqa, lekin hammasi jonni rohati narsalar. Tez aksiya bo'lib olinglar, оптом ga ham bemalol bor, yozinglar. Ruzgar brendidan yana shunaqangi super двойка miz. Boya двойка miz ham boshqa rangini kiyib ko'rsatdim, qizlar. Итальянский штапель, размер lari 38, 40, 42, 44. Ustimda 40 размер i kiyib, sizlarga обзор qilib ko'rsatib beryapman. Shunaqangi jonni rohati narsalar kelgan, tezda aksiya bo'lib olib olasizlar. Xohlovchilar, sotuvchilar bo'lsa, оптом ga ham bor, qizlar, tezda yozinglar. Оптом oluvchilar bo'lsa, оптом ga ham bemalol beramiz, yozinglar. Ruzgar brendidan shunaqangi super ko'ylak, qizlar, qaranglar, shunaqangi, manimcha, большемерка ko'ylak, qizlar. Размер ini qarab, aniqlik kiritib yozib qo'yaman. Shunaqangi zo'r, joni rohat ko'ylaklar kelgan, qaranglar, тигровка li, yonlaridan bunaqa gulchalari bor. Shunaqangi, nima deyapti, qizlar, bemalol оптом ga olsanglar ham bor, qizlar, ikki seriya bor, оптом ga tez olib olinglar. Shunaqangi super ko'ylak, judayam zo'r, ko'ryapsizlar, yonlari полный tumacha qilib ishlangan. Bar тигровка hech qachon trendda qolmaydi. Shunaqangi bomba, stilli, jonni rohati narsalar kelgan. Tezda оптом oluvchilar, chunki mani ham gruppamni yarmi sotuvchilar kuzatadi, оптом ga ham bemalol sotamiz, olinglar, olib olinglar. Shopda yana Ruzgar brenddan shunaqangi итальянский штапель ko'ylagimizda kelgan. Katta размер dagilar tezda aksiya bo'lib olasizlar. Xohlasanglar, bemalol quda-andalarga ham, sovg'alarga, o'zinglarga ham, onajoninglarga ham olsanglar bo'ladi, qizlarjonlar. Shunaqangi super ko'ylaklarimizdan kelgan, ko'ryapsizlarmi, yonlari shunaqangi chiroyli qilib ishlangan, judayam zo'r, mazza qilib kiyasizlar, qizlar. Размер larini qarab, aniqlik kiritib qo'yaman. Ustimda eng kichkina размер i kiyib, sizlarga обзор qilib ko'rsatib beryapman. Bu ko'ylagimizda katta размер bo'lishi kerak, qizlar. Ranglarini qaranglar, ishlanganlarini, etaklari to'kilib turibdi, bemalol o'ranganlar ham, o'ranmaganlar ham kiysa bo'ladi. Aktiv bo'lib olib olinglar, sotuvchilar bo'lsa, оптом ga ham bor. Ruzgar brendidan yana bitta shunaqangi платье xalat ko'ylaklarimizdan, qizlar, qaranglar, shunaqangi chiroyli ko'ylaklardan bittasi, qizlar. Размер lari 38 dan 44 gacha. Sizlarga kiyib ko'rsatayotgan размер im 40 размер kiyib обзор qilib beryapman, qizlarjonlar. Bemalol olsanglar bo'ladi, o'ranganlar ham, o'ranmaganlar ham kiysa bo'ladi. Shunaqangi chiroyli платье xalat ko'ylaklarimizdan bittasi Nargiska Shopda, judayam chiroyli, qizlar, bemalol aksiya bo'lib olib olinglar. Ruzgar brendidan yana bitta платье xalat ko'ylaklarimizdan bittasi, qaranglar, shunaqangi ranglari, nima deyapti. Bu платье xalat ko'ylagimizni размер i 38 dan 44 gacha. Ustimda 40 размер i kiyib, sizlarga обзор qilib ko'rsatib beryapman. Bu ko'ylagimizda to'rt xil rangi bor, qizlarjonlar. Xohlasanglar, belbog'ini taqsanglar ham bo'ladi, xohlasanglar, taqmasanglar ham bo'ladi. Mana, ko'ryapsizlarmi, bemalol shunaqangi chiroyli qilib ishlangan. Mana, ko'ryapsizlarmi, модный, стильный, bemalol o'ranganlar ham, o'ranmaganlar ham kiysa bo'ladi. Bu hozir платье xalat ko'ylagimizni ranglarini ko'rsataman. Mana, ranglarini qaranglar: qorasi, bu rangi, mana bu rangi. Shunaqangi jonni rohati narsalar, qaranglar. Eng kerakligi, sifatlari super, mazza qilib kiyasizlar. Bemalol sovg'alarga, o'zinglarga ham, yaqinlaringlarga ham olsanglar bo'ladi. Tezda aktiv bo'lib olasizlar. Ranglarini qaranglar, shunaqangi yonib turibdi. Mana, bemalol qorasini qaranglar, mana, qora rangi ham, bu rangi ham, hammasi o'zicha o'zgacha narsalar kelgan. Aktiv bo'lib olinglar.